哦。 ko'rganimdan xursandman mana shu uch kun to'rt kundan beri hammamiz mana shunday bir bezovtalikka tushib qoldik mana shunday boshimizga borcha kulfat keldi albatta buni hali ko'p ko'p tahlilni qilamiz huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'z gaplarini aytadi hamma chora tadbirlarimizni qilamiz qanday qiyin bo'lmasin mana o'zlaring ko'rdilaringki sizlar bir o'zlaring emassilar to yashagan sharoitlaringni to'g'irlamaganimizcha bu yerda sizlarni bo'xshab ketmaymiz svetlaringni gazlaringni uylaringni ko'rpachalaringniee hammasini inobatga olamiz bir kun ichida mana shuncha askarlarimiz keldi mudofaa vazirligimidan keldi ichki ishlarimizdan keldi bu nimaga qodir ekanimizni ko'rsatadi sabr toqat bilan xudo xohlasa ikki uch kunda chiqib ketamiz xudo xohlas kayfiyatlaringni juda yaxshi qilib endi ko'rgilik tashvish o'z yo'liga endi aql bilan juda tezkorlik bilan buni tozalab olishimiz kerak mana shunga hamma harakatlar qilyapmiz har kuni o'zgarish bo'lib boradi ikki uch kundan beri shu yerdaman bir narsani bilinglarki to o'zim mana sizlarni xonadonlaringni boz boyagidak qilib ko'plaringni yangi uylarga ko'chirmagancha man tinchmayman o'zim ham xuddi sizlardek mana shuni bilinglar hamma o'zim komandam bilan mana shunday yashaymiz og'ir kunimizda ham birga bo'lamiz xudo xohlasa to'ylarimizda ham birga bo'lamiz bir yomonlikni bir yaxshiligi ham bor <laughs> yaxshiligiki yangi shahar yangi rayon yangi ko'cha yangi mahalla yangi obod qishloq quramiz sizlar tinch man tinchman sizlar bor man borq butun dunyo mana qarab turibdi biz qanday bir birovimizga mehrimiz keng bag'rimiz kengligini ko'rsatyapmiz og'ir sharoit ana shunday talofatdan qudratli bo'lib bir birovimizga mehrimizni oshib chiqishimiz kerak